Menga yurishni, gapirishni o'rgatgan ona. Bu issiq, bu sovuq, bu yaxshi, bu yomon deb dunyoni tanitgani. Xafa bo'lsam yo kasal bo'lsam, joni jizillagan mehribonim. Yomg'irda, issiqda qolgan chog'im soyabonim. Qattiq-qattiq gapirgan paytim ko'zimga mo'ltiragan halolim. Arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam, sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim. Sizni, faqat sizni do'st ekanligingizni bilishim uchun shuncha xiyonat ko'rishim, aldanishim shart edimi? Beminnat mehringizni qadriga yetishim uchun minnatli mehribonlardan pand yeyishim shart edimi? Men kuchliman, o'z kuchim bilan hamma muammolarni yengdim deganimda qanchalar ahmoq ekanman, ona. Siz mingta kamchiligim bilan suydingiz. Ular bitta aybim uchun mendan kechishdi. Siz men uchun hayot va zavq daraxtisiz. Menchi, men sizga nima qildim? Yelkamni ko'tardimmi? Xizmatingizni turtaman. Sog'indim desangiz ishim ko'p dedim. Bir gapni bilmay ikki marta qaytarsangiz siltab berdim. Volidam, kech ochilgan ko'zlarimdan o'ping. Yosh quyilgan yuzlarimni silang. Hammasi yaxshi bo'ladi bolam deng. Bu nodon bolangizni bag'ringizga bosing. Kuch bering. Men shu kuch bilan dunyoga bir gap aytaman. Ey tashvishlar, cho'chitmang. Har mushkulga choram bor. Xazon bilan qo'rqitmang, qor ostida lolam bor. Do'st kechsa kechsin mayli, yor kelsa ketsin mayli. Yig'lamayman sababi yonginamda onam bor. Sevinib borar joyim, ichimdagi chirog'im, u bor ko'rinmas bog'im, yonginamda onam bor. O'tda yondira olmaysiz, suvda cho'ktira olmaysiz. Sababi nima dersiz? Yonginamda onam bor.